bloomberg kunduzi sport jurnalisti kechasi siyosiy revolyutsioner dunyoning eng yirik nashrlaridan biri bo'lmish bloomberg jurnali o'zbekistonlik mustaqil jurnalist va sobiq siyosiy mahbus bobomurod abdullayev haqida katta maqola e'lon qildi ushbu maqolaning o'zbekcha tarjimasini diqqatingizga taqdim etamiz muallif Matthew Brenner. kunduzi sport jurnalisti kechasi siyosiy revolyutsioner 10 yildan ortiq davr mobaynida sirli va yashirin qolgan bloger o'zbekistonning teginilmas hukmron elitasini qo'rquvda ushlab keldi keyinroq qo'lga olindi abdullayev iste'dodli sport jurnalisti va o'ta kuchli siyosiy bloger edi bu ikki ishning har birini puxta tashkil etgan edi shu qadar oxirigacha yetkazar ediki hatto bir kuni kelib davlat uni baribir topishiga kelib qo'lga olishi va qamoqqa tashlashigacha ko'zi yetgan va bundan xavotirda yashagandi oxirgi 20 yil mobaynida abdullayev o'z hayotining ikkinchi tarafini atrofidagi barchadan hatto ayoli va farzandlaridan ham sir tutgandi o'z ismi sharifi bilan u futbol matchlari haqida qiziqarli maqolalar yozar yoki xalqona qo'shiqlar aytib youtubeda kliplar joylar edi ammo ikkinchi tarafga kechganida o'zbekistonni larzaga solgan o'sha siyosatshunos usmon haqnazarovga aylanar edi abdullayevning vatani afg'oniston va qozog'iston orasida joylashgan dunyo okeanlariga chiqishi bo'lmagan sobiq sovet respublikasi va o'zidagi paxta tabiiy gaz va avtokratik boshqaruv bilan tanilgan o'zbekiston islom karimov sobiq kommunistik partiya a'zosi bo'lib o'ttiz yil avval sssrdan mustaqilligini e'lon qilgan respublikani haligacha kommunistlarcha boshqarishda davom etdi sovetcha kgb endi mxx milliy xavfsizlik xizmati deyildi va karimov yana chorak asr shafqatsizlarcha hukm yuritdi uning maxsus xizmatlari o'z dushmanlarini haqiqiymi xayoliymi demasdan ildizi bilan qo'porish qiynoqlarga solish va ko'pincha o'ldirish bilan shug'ullanib keldi islom karimov davlat tomonidan ro'yxatga olingan ommaviy axborot vositalari ustidan qattol nazorat o'rnatdi xorijiy ommaviy axborot vositalariga esa butunlay taqiq qo'ydi o'z hukmronligi davrida islom karimov faqat bir kishining ovozini o'chira olmadi o'sha sirli usmon haqnazarovning ovozini haqnazarov haq taoloning nazari degan ma'noni anglatuvchi bir taxallus ostida bobomurod abdullayev maqolalar yozar va voqealarni eng mayda tafsilotlargacha yoritar edi u eng yuqori lavozimdagi siyosatchilar va jamoat arboblarini fosh qilardi ularni davlat byudjetidan millionlab dollar o'g'irlashda ayblardi ular orasida milliy xavfsizlik xizmati rahbarlari va hatto davlat rahbarining qizlari ham bor edi amerika qo'shma shtatlari huquq tartibot idoralarining hisobotlariga ko'ra haqnazarov tomonidan o'n yildan ortiq vaqt mobaynida berib borilgan ma'lumotlar xalqaro tergov tekshiruvlarga hamda taxriban bir milliard dollar noqonuniy daromad musodara qilinishiga turtki bo'lgan ta'qibga uchrashdan qo'rqib o'z ismini oshkor qilishni istamagan taniqli o'zbek jurnalistining so'zlariga ko'ra haqnazarovning maqolalari karimov hukumatining eng yuqori bo'g'inlarida ilk boshdanoq g'azab bilan qabul qilingan garchi haqnazarov xalq qahramoniga aylangan bo'lsada real abdullayev tunlarini asl kimligi oshkor bo'lishidan qo'rqib o'tkazar edi ular meni aniqlab qo'lga oladigan kun baribir keladi degan qo'rquv ichida de yashar edim deydi u fosh bo'lib qolmaslik uchun bobomurod abdullayev o'zining kimligini hatto eng yaqin manbalaridan ham yashirgan va o'z uyidan internetga maqola joylamaslikka harakat qilgan ikki ming o'n yettinchi yili prezident karimov vafot etib hukumatdagi ikkinchi odam hokimiyatga kelganidan bir yil o'tib haqnazarov oshkor bo'ldi jurnalist mashinasini olish uchun mahalladagi ustaga yo'l olarekan notanish ikki kishi uning qo'lini qayirib mashina orqa o'rindig'iga o'tqazdi va boshiga qora qop kiygizdi o'zbekiston milliy xavfsizlik xizmati uni davlat to'ntarishiga urinishda ayblab qiynoqqa soldi jurnalistning aytishicha maxsus xizmat xodimlari uni kaltaklab qo'liga kishan solib shiftga osib qo'yishgan va rezina tayoq bilan zo'rlaymiz deb qo'rqitishgan uning ishi bo'yicha o'tkazilgan sud jarayonida esa sudya tibbiy ekspertlar qiynoqlarni tasdiqlamadi degan abdullayev suddan ozod qilindi lekin uch yil mobaynida maoshining yigirma foizini davlat hisobiga to'lashga hukm qilindi bir tarafdan islom karimovning o'limi boshqa tarafdan xalqaro jamoatchilikning noroziligi bobomurod abdullayevning tirik qolishiga va taxminan 7 oydan keyin ozod qilinishiga yordam berdi ammo abdullayev ozodlikka chiqqanidan keyin ham yangi ta'qiblardan himoyalanmagan kafolatlanmagan edi Freedom house nodavlat tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra o'zbekiston korrupsiya keng tarqalgan davlatligicha qolmoqda huquq tartibot idoralari tergov jarayonlarida muntazam qiynoqlar qo'llashi davom etmoqda matbuot erkinligi sohasidagi islohotlarga qaramay ham xorijlik ham mahalliy jurnalistlar davlat xavfsizlik xizmati tomonidan ta'qib qilinadi o'tgan yilning boshlarida abdullayev mamlakatini tark etdi va hozirgacha berlinda yashaydi rossiya ukraina urushi bilan bog'liq voqealarni o'sha yerdan kuzatadi va o'zbekiston hukumati bu urushda putinni qo'llashidan xavotirda ekanini aytadi youtubea o'zining fakt va fikr kanalida bobomurod abdullayev so'z erkinligini olqishlaydi rejim tomonidan taklif qilingan hamda siyosiy hokimiyatni bir odam qo'lida to'planishiga xizmat qiladigan konstitutsiyaviy o'zgarishlarni esa ochiqcha tanqid qiladi men o'z öz e'tiborimni o'zbekistondagi tizimli o'zgarishlarga qaratganman tizim va konstitutsiya o'zgarmas ekan hech narsa o'zgarmaydi deydi u <Sessizlik> bobomurod abdullayevning youtubedagi videolari rejimni ham muxolifatni ham g'azabga keltirishi mumkin chunki umrining yarmini rejimga dushman bo'lib o'tkazgan insonning birdaniga hukumatga takliflar berishi ko'pchilik uchun g'ayrioddiy holat bu borada ayrim tanqidchilar abdullayev o'z o'tmishiga dog' tushirdi deyishsa boshqalar usmon haqnazarov taxallusi ostidagi maqolalar mubolag'a va xatolardan xoli emas edi shuning uchun u shundoq ham toza odam emasdi deyishadi uning maqolalari g'irt uydirma undan boshqa narsa emas bu maqolalar o'zbekistonni bezamaydi deydi o'zbek inson huquqlari forumidan umida niyozova bobomurod abdullayev ko'pincha o'zi biror marta ham gaplashmagan odamlardan iqtiboslar keltirardi va xuddi prezidentning yonida hoziru nozir bo'lgandek yozardi buni hozir o'zi ham inkor etmaydi rejim meni go'yoki ularga eng yaqin doiralardan deb o'ylashi uchun shunday yozganman deydi u abdullayevning bu usuli bir muddat bo'lsada hukumatni chalg'itishga izlarni yashirishga yordam berdi qolaversa maqolalarim hukumatning ahmoqona harakatlarini biroz bo'lsin ozaytirgan bo'lsa demak rost orasidagi yolg'onlar ham foydaga xizmat qilibdi deydi u ham muxolifat ham rejim tomonidan o'ziga qarshi tanqidlar haqida bobomurod abdullayev har ikki tomonning yuziga haqiqatni gapirayotganini aytadi biroq abdullayevning bunday faoliyati yopiq rejimlar tomonidan yaratiladigan bir muammoni ko'rsatadi yopiqlik sababli odamlar qaysi ma'lumot haqiqatu qay biri yolg'on qay biri informatsiya va qay biri dezinformatsiya ajrata olmaydi 1973 yil sovet davrida tug'ilgan bobomurod abdullayev o'zbekistonning g'arbida turkmaniston chegarasiga yaqin qishloqda to'rt farzandning to'ng'ichi edi uning oilasida doim isyonkor ruh hukm surar edi bobomurod o'smirlik chog'ida otasi vafot etgan lekin otasining oila va do'stlar davrasida sovetlar rahbari leonid brejnevni ochiqchasiga masxara qilishlarini yorqin eslaydi otam har bir narsani o'z nomi bilan aytishdan hech qachon qo'rqmagan deydi u mustaqillik saylov va demokratik islohotlar umidini berdi lekin prezident karimov hokimiyatni mustahkamlab olganidan keyin bu umidlar tamoman so'ndi chegara bilmas muxbirlar tashkilotining matbuot erkinligi reytingida o'zbekiston doim eng oxirgi o'rinlarda to'qsoninchi yillarda va ikki minginchi yillarning boshida də o'zbekiston davlati shaxsiy yerlarni tobora ko'proq tortib oldi poraxo'rlik davlat ishlari shartnomalari jinoiy javobgarlikdan himoya va hatto asosiy davlat xizmatlarini olish uchun eng muhim va eng samarali usulga aylandi deyiladi aqsh davlat departamentining hisobotida qatig'onlar avj olgan bu davrda abdullayev toshkent davlat universitetining rus filologiyasi fakultetida tahsil oldi ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yilda esa mamlakat markaziy bankida hujjatlar tarjimoni bo'lib ishladi hukumat qanday qilib raqamlarni bo'rttirishi va qanday qilib rasmiy hisobotlarni soxtalashtirishini mana shu yerda ko'rdim deydi u bu paytgacha oilali va farzandli bo'lgan abdullayevning siyosiy faollashuvi ikki ming uchinchi yilning boshlariga to'g'ri keladi yangi yilning ilk kuni u muxolifatchi otanazar oripov bilan toshkentdagi uyida uchrashadi oripov abdullayevga o'zbekiston bosh vazirining qishloq xo'jaligi bo'yicha o'rinbosari norasmiy bosh vazir rolini bajarayotgani haqida bir nechta dahshatli voqealarni aytib beradi oradan bir kun o'tgach sentraziya saytida bobomurod abdullayevning usmon haqnazarov taxallusi ostidagi ilk maqolasi e'lon qilinadi haqnazarov nomi ostida faoliyat olib borgan ilk yillarda bobomurod abdullayev vazirlar mahkamasi darajasidagi fitnalar haqida yozadi masalan o'zbek hukumati o'z siyosiy raqiblarining maxfiy ro'yxatini tuzib ularni xavf va tahlikasiga ko'ra birdan beshgacha tasnif etib qo'ygani haqida yozadi bundan tashqari abdullayev rasmiy o'zbekistonda pora evaziga hamma narsani oliy o'quv yurti diplomidan tortib hatto davlat lavozimigacha sotib olish mumkinligini yozadi abdullayevning yozishicha o'sha yillarda bakalavr diplomi ming dollar fan doktori diplomi o'n ming dollar turgan bu maqolalar e'lon qilingach sentraziya sayti g'azabli sharhlar bilan to'lib tə toshdi shundan so'ng haqnazarovning maqolalari muxolifat yetakchilarining e'tiboriga ham tushdi ayni paytda xavfsizlik xizmatlari bu sirli blogerning kimligini aniqlash uchun ko'plab jurnalistlarni jumladan abdullayevning o'zini ham so'roq qila boshladi abdullayev bu maqolalari rejimni bezovta qilganidan xursand bo'lganini eslaydi fosh bo'lish xavfi ortib borayotgani bois u qo'shimcha himoya choralari ko'ra boshladi abdullayevning aytishicha e himoya choralarida u maxsus xizmat darsliklaridan foydalanadi masalan maqola yozganida yoki telefonga javob berganida ehtimoliy agentlarning tinglashi va o'zining uy ichi harakatlarini kuzatishlarini qiyinlashtirish uchun xona derazalarini qalin gilam bilan yopib chiqadi abdullayev o'z maqolalarini disketlarda saqlardi faqat internet kafelar orqali jo'natardi keyin esa disketlarni yoqib yo'qotib yuborardi u maqola yozmagan paytlarda haqnizarov haqidagi gaplardan yiroq tutardi o'zini va jiddiy odamga o'xshamaslikka harakat qilardi bobomurod abdullayev tomonidan ko'rilgan xavfsizlik choralari samara berganga o'xshaydi chunki yillar davomida unga ma'lumot yetkazib turgan ikkala eng asosiy manba ham suhbatdoshlari usmon haqnizarov ekanini payqashmagan uning rafiqasi qutlug' qizning aytishicha tashqaridan qaraganda eri avvalgidek beg'am beparvo ko'rinardi hech qanday g'alatilik sezilmasdi ayoliga bobomurod gilamlarni monitorga ko'cha yorug'ligi tushmasin deya ilganini aytadi o'sha yillarda men payqagan birgina g'alati narsa shu ediki bobomurod kunduzlari ko'p uxlardi buncha ko'p uxlab dunyo yangiliklaridan chetda qolasizku deya hayron bo'lgan edim deya eslaydi uning rafiqasi qutlug' qiz <imus> abdullayevning ilk maqolalari o'zbekistondan tashqarida keng tarqalmagandi karimov hukumati aqshning afg'onistondagi harbiy missiyasiga o'z havo bazasini berishi bilan jorj bush ma'muriyati uchun qimmatli ittifoqchiga aylandi buning evaziga aqsh o'zbekistondagi korrupsiya darajasini pasaytirib ko'rsatishga o'tdi biroq taxminan ikki ming o'ninchi yillarda bobomurod abdullayev endi gulnora karimova haqida muntazam yozishni boshladi o'sha paytda gulnora karimova prezidentlikka nomzod sifatida ko'rilardi uning o'zbekistonda oziq ovqat to'qimachilik energetika va ko'ngil ochar sohalardagi yirik o'yinchi bo'lgan zero max kompaniyasi to'satdan yopilib yuz millionlab dollar qarzlari qolib ketdi ikki ming o'n ikkinchi yilda gulnora karimova xorijlik telekommunikatsiya operatorlaridan pora undirish harakati sodir etgani yo etmaganini aniqlash uchun aqsh va yevropa rasmiylari tekshiruv boshladi ikki ming o'n yettinchi yilda aqsh adliya vazirligi gulnora karimovani amerika moliya tizimi orqali pul yuvganlikda ayblab unga aloqador sakkiz yuz ellik million dollarni musodara qildi bu paytda u toshkentda uy qamog'ida edi va o'zbekiston sudi uni tovlamachilik pul yuvish va o'zlashtirishda ayblab o'n yilga ozodlikdan mahrum qilgandi tez orada jazo 5 yillik uy qamog'iga o'zgartirildi biroq 2019 yilda aqsh gulnora karimovani xorijiy korrupsiyaga taalluqli qonunlarni buzishda aybladi bu paytda o'zbekiston hukumatı uni uy hibsi shartlarini buzganlikda ayblab qamoqqa tashladi 2020 yilda gulnora karimova hukumatga agar jinoyat ishi to'xtatilsa 686 million dollarni mamlakatga qaytarishni va'da qildi bunga javoban o'zbekiston sudi unga yana 13 yil qamoq jazosi qo'shib berdi uning hibsga olinganini ko'rib xursand bo'ldim bu voqea meni ko'plab maqolalarim to'g'ri ekanini tasdiqladi deydi abdullayevning o'zi <Sessizlik> biroq bobomurod abdullayevning bu mega janjal haqidagi maqolalari muallifning o'ziga qarshi ham ishlatila boshladi bu paytga kelib abdullayev quvg'indagi muxolifatchi muhammad solih bilan ishlay boshlagan edi shundan keyin maqolalardagi surishtiruv jiddiyati zaiflashib tobora taxmin va uydirmalar ko'paya boshladi abdullayev endi dalillar bilan tasdiqlanmagan ekstremal manzaralar haqida yozardi masalan karimov mulozimlar yuziga kuldon uloqtirgani yoki o'zidan o'zi yig'lagani yoki qahqaha otib kulgani haqida usmon haqnazarovning 2017 yildagi maqolalaridan birida o'zbekiston milliy xavfsizlik xizmati raisi baxtsiz hodisa tufayli oyog'ini sindirib olgani yoziladi ammo ertasi kuni jonli yoyinda xavfsizlik xizmati raisi odatdagidek sog' salomat ko'rinish beradi abdullayevning aytishicha bu noto'g'ri ma'lumotni muhammad solih bergan edi biroq solih buni tan olmaydi abdullayevning o'zi haqidagi barcha davolarini yolg'on deydi abdullayevning e'tiroficha u ba'zan tafsilotlarni bo'rttirgan ba'zan o'zgartirgan lekin voqealarning asl mohiyatini doim saqlab kelgan karimov ikki ming o'n oltinchi yilda vafot etdi va uning o'rniga bosh vazir shavkat mirziyoyev tayinlandi mirziyoyev ba'zi demokratik islohotlarni amalga oshirgani va xavfsizlik xizmatlari vakolatlarini qisqartirgani rost lekin karimov davridagi salbiy merosni ham o'zida mujassam etgan edi human rights Watch inson huquqlari tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra yangi prezident ko'p yillar mobaynida paxta yetishtiriladigan mintaqada majburiy mehnat jumladan bolalar mehnatiga rahbarlik qilib kelgan o'zbekiston matbuot erkinligi bo'yicha jahon indeksida hali ham eng oxirgi o'rinlarda qolmoqda mirziyoyev prezident bo'lganidan 1 yil keyin kunlarning birida bobomurod abdullayevga muhammad solih qo'ng'iroq qiladi men qo'rqib ketyapman xavfsizlik xizmati usmon haqnazarov sen ekaningni bilib qolgan deydi bir necha soat o'tib haqnazarov abdullayev maxsus xizmat xodimlari tarafidan hibsga olinadi bugun abdullayev bilan solih bir biri bilan gaplashmaydi solih meni o'zbekiston maxsus xizmatlariga sotgan deb hisoblayman deydi bobomurod abdullayev berlinda yalpizli choyni xo'plar ekan ikki ming o'n yettinchi yil boshlarida o'zbekiston hukumati muhammad solihning ukasini qamoqdan chiqaradi bobomurod abdullayev o'zining hibsga olinishini solih va o'zbek maxsus xizmatlari orasidagi kelishuvning bir parchasi edi deb biladi sizdan ugina bizdan bugina qabilidagi kelishuv muhammad solih esa buni tan olmaydi abdullayevning bu boradagi gaplarini tasdiqlay oladigan boshqa odam hali chiqqani yo'q bobomurod abdullayev nega o'g'irlanib nega qamoqqa olinishidan qat'iy nazar u bilan sodir bo'lgan voqealarning ruhiy izlari unda hamon saqlanib qolgan o'tgan yili kech kuzda men bobomurod bilan berlin kroysberg uyi oldida ko'rishdim u fotolarda ko'ringanidan ancha pastroq bo'yli va və vaznli ko'rindi uning soqoli olinmagan ko'z ostida shishlari bor edi bobomurod abdullayev menga asabiy va notinch tuyuldi abdullayev ingliz tilida sekin ammo tiniq gapiradi lekin tarjimonimiz kelishi bilan rus tiliga o'tadi u umrining eng xatarli va eng og'ir davri haqida gapirib berish uchun meni o'zining bir xonali kvartirasiga taklif etdi bobomurodning so'zlariga ko'ra uni o'g'irlab boshiga qora qop kiydirishgan mashinada yigirma daqiqacha yo'l yurishgan qopni yechganida yanada yomon bo'lgan abdullayevni yerto'laga olib borib qo'liga kishan solib tor xonaga sudrab olib kirishgan qo'llari bilan shiftdagi katta temir halqaga osib qo'yishgan xonaga boshqa ikkitasi kirib kichik hojat uchun plastik idish berishgan jurnalist o'lishini yo tirik qolishini bilmay xuddi yuk to'la qopdek shiftga osiqlik ahvolda ho'l kiyimlarda tong ottirgan ertalab bir odam bir tovuqda kartoshka pyure olib kelgan keyin boshqa xonaga olib ketishgan u yerda ikki tergovchi undan usmon haqnazarov menman deya tan olishni talab qilishgan keyin o'sha ikki kishi uni plastik quvur va yog'och tayoq bilan kaltaklashgan agar aytgan qog'ozlarga imzo chekmasa senga qo'shib qizingni ham zo'rlaymiz deyishgan abdullayevning aytishicha qiynoqlar to sud boshlanguniga qadar deyarli yarim yil davom etgan ba'zan jurnalist qamoqxonada uch kursini yonma yon qo'yib ustida uxlagan uning aytishicha tergovchi unga advokat bilan uchrashishni ham taqiqlagan sen o'n besh yil bizni qonimizni ichganmiding mana endi biz seni qoningni ichamiz abdullayev ba'zida rostga yolg'onni aralashtirib bo'rttirib yozishi ma'lum shuning uchun bu hikoya qanchalik bo'rttirilgan deb so'radim u esa hammasi haqiqat dedi. 2018 yilda abdullayevning sudida qatnashgan kishilar haqiqatan ham uning tanasida qiynoq izlarini ko'rganini aytishadi ko'plab guvohlar uning ozg'in ko'rinishini aytishadi va bilak tomirlari bo'rtib ketgani hatto bir necha metr masofadan ham ko'rinardi deyishgan abdullayevga qarshi qo'yilgan ayblov davlatga qarshi fitna uyushtirish va o'zbekiston hukumatini ag'darishga urinish xavfsizlik xizmati uning nafaqat haqnazarov ekanligini balki yana uch kishi bilan birga davlat to'ntarishi tayyorlagani hatto buni reja tarzida yozilgan matnni ham topganini iddao qilgan abdullayevning advokati sergey mayorovning sudda aytishicha esa Bu davlat to'ntarishi rejalangan matn jurnalist hibsda bo'lgan paytda uning kompyuteri ham hibsda qolayotgan paytda yuklangan <Sessizlik> abdullayevning baxtiga o'sha kunlarda yangi prezident mirziyoyev o'z iqtisodiy dasturi uchun xorijdan yordam izlayotgan paytlar edi va abdullayev ustidan boshlangan sud yangi hukumatning demokratik islohotlar boshlaganini ko'rsatish uchun qulay bir fursat edi davlat to'ntarishi rejasiga abdullayevning aloqadorligi tasdiqlanmadi lekin abdullayev hukumatga qarshi maqolalar yozganlikda aybdor deb topildi va ikki ming o'n sakkizinchi yilning may oyida jurnalist yetti oylik hibsdan so'ng ozod etildi keyin u shartli jazo o'tash hukmi bo'yicha zavodga ishga kirib ish haqqining yigirma foizini davlatga to'lab ishlab turdi abdullayevning ozod etilgani o'zbek voqeligi uchun mo'jiza edi ilgarilari davlatga qarshi jinoyatlarda ayblangan ko'pchilik odamlar yo o'ldirilardi yoki uzoq muddatga qamalardi abdullayevning aytishicha bunday ozod qilinishda tasalli beradigan narsa ko'p emasdi chunki kunduzi oilasi qiynalayotganini ko'rib qiynalsa kechalari qamoqdagi qiynoqlar asoratidan qiynalardi shunga qaramasdan bobomurod abdullayev rejim jinoyatlarini davomli fosh qilganlarning eng birinchisi bo'lganidan iftixor etadi va uning ishini boshqalar ham davom ettirishi uchun turtki bo'lishiga umid qiladi qamoqdagi boshqa o'zbek jurnalistlari ozod qilindi hukumat tomonidan bloklangan axborot saytlari endi ochiq xorijiy ommaviy axborot vositalari ishonchloma olish uchun murojaat qilishlari mumkin lekin shunday bo'lsada o'zbekistonda qilinishi kerak bo'lgan ishlar hali ko'p ikki ming o'n to'qqizinchi yilda birlashgan millatlar tashkilotining fuqarolik va siyosiy huquqlar holatini o'rganuvchi qo'mitasi o'zbekistondagi qiynoqlar hamda davlat də hokimiyatini suiiste'mol qilish davlat amaldorlarining roziligi yoki sukutli roziligi bilan davom etayotganini aniqlagan ya'ni o'zbekistonda maxsus xizmatlar haliyam eski odatini qo'ymagan 2020 yil avgust oyida bobomurod abdullayev bishkekdagi markaziy osiyo amerika universitetida tahsil olayotgan paytda o'zbekiston hukumatı jurnalistni telegram va facebookda qora mergan tahallusi ostida hukumatga qarshi maqolalar yozganini iddia qilib uni yana fitnada aybladi qirg'iziston davlati darhol abdullayevni hibsga olib toshkentga ekstraditsiya qildi biroq bu safar jurnalist atigi 15 kun hibsda qoldi chunki u hibsda bo'lganida ham qora mergan maqola chiqarishda davom etaverdi xatosini tuzatish uchun mirziyoyev jurnalistga toshkentdan 3 xonali kvartira taqdim etdi bobomurod abdullayev hammani hayratda qoldirib sovg'ani qabul qildi va hatto prezidentning saxovatini olqishladi lekin bobomurod abdullayev prezident sovg'asidan bahramand bo'lib toshkentda davr surmadi bir necha oy o'tgach u chegara bilmas muxbirlar tashkilotining stipendiyasini oldi hamda ayolini farzandlarini hamda keksa onasini qoldirib berlinga yo'l oldi toshkentda yangi kvartirali bo'ldiu lekin oilamizga hech oson bo'lmadi deydi abdullayevning rafiqasi qutlug' qiz toshkentdagi kvartirada u bilan birga yana ikki qizi yashaydi bir o'g'li esa turkiyada talaba mirziyoyevning sovg'asini qabul qilganidan keyin jurnalistning eski do'stlari va hamkasblari undan yuz o'gira boshladi bu uyga mehmon kamdan kam kəm keladi uning do'stlari bobomurod yevropada qolib yangi hayot boshlaydi deb taxmin qilishgan edi biroq o'tgan yili oxirida chegara bilmas muxbirlar tashkilotida ishini tugatgach endi o'zbekistonga qaytish niyatida ekanini aytdi berlinda bobomurod abdullayev asosan o'zining sirlarga qarshi sirli kurash hamda uyg'on va uyg'ot deb nomlangan kitoblari hamda o'zbekiston konstitutsiyasini isloq qilishga chaqiruvchi asari ustida ishlamoqda bu esa bobomurod abdullayevning kurashdan to'xtamagani va qo'rqmasligidan darak beradi biroq jurnalist bilan o'tkazgan ikkinchi kun u menga horg'in va qandaydir mag'lub ko'rindi bobomurod abdullayevning o'ziga ko'ra bu tilni bilmagan o'zga yurtda mittigina bir xonada yolg'iz yashashning qiyinchiliklari bilan bog'liq ruhiy holat edi xolos youtue fakt va fikr kanalida bobomurod abdullayevning konstitutsiyaviy islohotlarga bag'ishlangan videolari bor masalan korrupsiyadan qutulishning 7 usuli prezidentga tavsiyalar videosi shular jumlasidan bu videolarda jurnalist xususan prezidentlik muddatini uzaytirishga imkon beruvchi moddalarni konstitutsiyadan chiqarishni taklif qiladi <imdilis -tək> abdullayev o'zbek muxolifati yetakchilarini ham ayblaydi o'zbek xalqini himoya qila olmaganligi uchun ularni tanqid qilishdan tortinmaydi abdullayevga ko'ra muhammad solih va uning safdoshlari bir vaqtlar hukumat bilan birgalashib xalq noroziligini va ommaviy mitinglarni bostirishga harakat qilishgan prezidentlik saylovlari paytida rejimga xizmat qilib berishgan bu esa karimovning osonlik bilan hokimiyatni qo'lga kiritishiga va uni saqlab qolishiga yordam bergan bobomurod abdullayevning usmon haqnazarov taxallusi bilan yozgan maqolalari o'zbekistondagi islohotchilar uchun bamisoli rorshax tekshiruvi bo'ladi uning maqolalari o'zbek jamiyatining fikrini o'zgartirgani va elitaga ma'lum bir mas'uliyat yuklaganini ko'rgan bilgan tarafdorlar bobomurod abdullayev mamlakatda demokratik g'oyalarni targ'ib qilish uchun muxolif siyosatchilardan ko'ra ko'proq ish qilganini ta'kidlashadi jurnalistning rostga yolg'on qorishtirib yozgani yoki mirziyoyevdan kvartira olganidan g'azablangan kishilar esa abdullayevni tuzum qo'lidagi qurolga aylandi deyishadi Bobomurat abdullayevning bu ishi o'zbekistondagi mustaqil jurnalistikaga putur yetkazdi men unga bo'lgan ishonchimni yo'qotdim deydi markaziy osiyoda inson huquqlari assotsiatsiyasi prezidenti nadejda atayeva abdullayev o'zini hukumat qo'rildagi qurol degan barcha ta'nalarni rad etadi men hech kim tarafida emasman deydi u <Sessizlik> biroqbobomurod abdullayevning hozirgi maqomi anonim bo'lgan yillardagidan yaxshiroq emas chunki usmon haqnazarov maqomida bobomurod abdullayev jamiyat uni ko'rishni istagan rolda ya'ni hukumat jinoyatlarini fosh qiluvchi rolda edi endi esa anonimsiz taxallussiz va niqobsiz u oddiy odamga aylandi yana va shu nuqtai nazardan g'olib chiqqan aslida rejim bo'ldi deyishimiz mumkin <laughs>